Yaqinda ijtimoiy tarmoqlar orqali va ommaviy axborot vositalarida Toshkent viloyatining Oqqo'rg'on tumanida yo'l patrul xizmati inspektorlari bilan fuqarolar o'rtasida yuzaga kelgan janjalli holat aks etgan video lavha tarqatildi. Bunga fuqarolar turli fikr bildirishdi. Xo'sh, o'zi aslida nima bo'lgan edi? Oqqo'rg'on tumani sariq hudud hisoblanganligi sababli Spark rusumli transport vositasi to'xtatiladi. Oqqo'rg'on tumanida xizmat olib borayotgan vaqtimda Spark rusumli avtobusni to'xtatib tekshirgan vaqtimda haydovchi bilan muloqot vaqtida avtobus salonidan 3 nafar menga noma'lum bo'lgan fuqaro tushib, mening xizmat faoliyatimga qarshilik ko'rsata boshladi. Bodi kameramni hamda pagonimni yulib, menga xizmatimga faol qarshilik ko'rsata boshladi. Bir zumda atrofga odam to'plandi. Kimlardir mas holda inspektorga tashlanayotgan yo'lovchilarni tartibga chaqirdi, ammo tartibbuzarlar hech kimning gapiga quloq solishmadi. Shundan so'ng ushbu fuqarolar tuman ichki ishlar bo'limiga olib borildi. Belgilangan tartibga muvofiq huquqbuzarlarga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. To'plangan hujjatlar mazmunan ko'rib chiqishlik uchun tuman ma'muriy ishlar bo'yicha sudiga yuborildi. Pushaymonmiz endi. Bo'lgan ish bo'lib ketdi. Biz bunaqa bo'lib ketadi deb o'ylamagan. Pushaymonmiz. Ushbu fuqarolarga tegishli tartibda chora ko'rildi. Sud jarayonida voqea tafsilotlari o'rganib chiqildi. Yakuniy qaror chiqarishdan oldin dalillar birma-bir ko'rilib, tahlil etildi va sud hukmi e'lon qilindi. Ushbu avtomashinani yo'lovchilari Astrayev Sherzod Hamroqulovich, Ahmedov Ixtiyor Baxtiyorovich, Ahmedov Bahodir Mirhamid o'g'li mast holatda Yo'l harakati xavfsizligi xizmati bo'limi xodimiga nisbatan mayda bezorilik sodir etib, jamoat tartibini buzib, uyatli so'zlar bilan so'kinib, xodimini huquqbuzarligini to'xtatish haqidagi qonuniy talabini bajarmagan. Jo'rayev Husniddin Odilovich ham militsiya xodimini qonuniy talabini bajarmagan. Ushbu ish Oqqo'rg'on tuman ma'muriy sudida mazmunan ko'rib chiqilib, ularga nisbatan qonun doirasida ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Shunday, tegishli jazo berildi. Hamma gap ularning hukmdan qanday xulosa chiqarishlarida. Bu fikr faqat ularga emas, balki bugun ko'pchilikka tegishli. Kasallikdan xoli viloyatlarning yashil hudud deb belgilanishini mas'uliyat emas, erkinlik deb tushunganlar ko'p uchramoqda. Uzoq muddat yashil hudud sifatida belgilab kelingan Jizzax viloyati bugun kasallik tarqalishi bo'yicha yuqori ko'rsatkichlarga ega bo'lib turibdi. Bunga avvalo belgilangan tartib-intizomga amal qilmayotgan fuqarolarimizni sababchi qilib ko'rsatsak to'g'ri bo'ladi. Nega jamoat joyida xavfsizlik niqobini taqmasdan yuribsiz? Hozir taqib qo'ydim. Hozir taqib kelayotdim, ana sal tushib ketyapti-da. Necha yoshdasiz hozir? Hammi? 3.70. 3.70 yoshdasiz. 60 yaşdan aşkan fuqarolarimizni uydan chiqmaslik talab qilinyapti. Nima uchun ko'chada yuribsiz? Mana ular kerak edi keldi. Saril. Valla ishda. Ha, siz mana shu jamoat joyiga kelganingizda xavfsizlik niqobidan ham foydalanmasdan kelyapsiz-da. Ha. Men bu shu holatda kasallik yuqmasligiga kafolat bera olasizmi o'zingiz? Xudo uni Xudodan kelsa hammamiz ham bilamiz. Jamoat joyida nega xavfsizlik niqobini taqmasdan yuribsiz? Mana taqiyr. Qo'lingizni ushlab turganingizdan nima foydasi bor? Ha, mana taqiyr finally. Picha ana nafasim qisatdi. Xavfsizlik niqobingiz qani sizda? Men nima ekan qo'ydim o'zim. Men balachamga pampersga keluvdim, balajon. Mana jamoat joyida yuribsiz hozir. Farzandingizda yuzida niqobi yo'q. Buni uyga qoldirib chiqish iloji bormi-da, yo'qmi-da? Yo'q-da, o'zimiz faqat uyda. Bugun Jizzax viloyatida oziq-ovqat do'konlaridan tashqari barcha turdagi tadbirkorlik obyektlari faoliyatiga ruxsat berilgan. Ularga karantin davrida ishlash tartibi tushuntirilgan. Lekin ayrim tadbirkorlarimiz koronavirusga qarshi kurashishda ancha e'tiborsiz ekanliklari ko'zga tashlanmoqda. Dezinfeksiya vositalari bor. Bor, xabarim bor. Issiqlik o'lchaydigan asbobingiz bormi? Xo'jayinlar bilishadi-da, o'zim ana qilaman. Nega ishlatmayapsiz? Tadbirkor sifatida har bir kelgan mijozga mana shu xavfsizlik vositalaridan foydalanishingiz kerak. Uzr qaytarilmaydi. Oraliq masofani belgilovchi belgilar ham yo'q sizga, siz qo'ymagansiz. Jizzax viloyatining yashil hudud deb belgilanishini viloyatning har bir fuqarosi teran anglab, mas'uliyatni his etganlarida bugungi kabi kasallik tarqalmagan, odamlarimizda shubha va qo'rquvlar sezilmagan bo'lardi.
Bugungi sinovli kunlarda o'zimiz va atrofimizdagi insonlarning harakatlariga e'tibor bermasak, kasallik xavfi tobora ortib boraveradi. Shu bois imkon qadar uyda qolishga harakat qiling.